Velosiped arzonlari degan obunachilarimiz uchun bu velosipedimiz 600 ming so'm. Bu velosipedimiz ham 600 ming so'm. Bu velosipedimiz ham 600 ming so'm. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Obunachilar uchun faqat. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Velosipedlarimizni obzor qilishda davom etamiz. Eslatib o'taman, bilmaganlar uchun ushbu velosipedlarimiz Germaniya davlatidan keltirilgan hamda 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Bundan tashqari manzilimizni so'raganlar uchun manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02. Yana bir qulaylik, O'zbekiston bo'ylab dostavka xizmatimiz mavjud. Xohlagan viloyatda bo'lsalaring, biz dostavka qilib beramiz. Velosipedni olib maza qilib minasizlar. Bu velosipedlarimizga esa aytganimdek garantiya beramiz. Elektronik velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun ulardan ham bor. Italyanskiy model Brinki 70 kilometrgacha masofani bemalol bosib o'tadi. Yoshlarga velosiped so'raganlar uchun yoshlarga ham mavjud. Velosipedlarimiz soni cheklanmagan, kelib bemalol xarid qilishlaring mumkin. Holati yangidek bo'lsin, lekin narxi juda ham arzon bo'lsin degan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Razmerlari 28. Orqada 7 ta, oldida 3 ta skori bor hamda tormoz tizimi qo'lda. Pakrushkalari ham juda ham ajoyib. Ishga borib kelgani yoki boshqa yumushlarga yoki dostavka xizmatiga ishlagani ham juda ham ajoyib va baquvvat velosipedlarimizdan bittasi Profight. Tormoz sistemasi Shimano. Narxi juda ham ajoyib chiqqan. Faqat obunachilar uchun 1 400 000 so'm. 2 yil garantiyalari bilan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqa chiroyli, baquvvat, svejiy velosipedlarni ko'rsatib, narxlarini arzon aytib sotamiz. Sizlar maza qilib minasizlar, xudo xolasa. Bu velosipedimiz esa Conbike, razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Tormoz tizimi qo'lda, diskalar dur alyumin, spisalar esa xromoviy, yoritish tizimi galogen. Velosipedimiz a'lo holatda, narxi ham juda ham ajoyib chiqqan. 1 200 000 so'm, 2 yillik garantiyasi bilan. Baquvvat akalar uchun baquvvat velosipedimiz, razmerlari 28, velosipedimizning nomi Profight. Diskalar dur alyumin 2 qavatli bo'ladi. Ramalargacha dur alyumin aslida. Orqada 7 ta, oldida 3 ta skori bor. Tormoz tizimi qo'lda. Oldi generatorlari ham Shimano. Xenon LED faralari bor hamda perkuchatellari ham Shimano. Grace vinislarigacha o'zlaringga rolini moslasalaring bo'ladi. Bu velosipedimiz narxi esa 1 800 000 so'm, 2 yillik garantiyalari bilan. Paytida 2,5-3 million sotilgan velosipedimiz hozir katta chegirmaga tushgan Ragas velosipedimiz. Razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, generatorlari Nexus, Shimano, faralari galogen, ramalari to'liq dur alyumin bo'ladi velosipedimizda, diskalari esa 2 qavatli dur alyumin, egalari tagida amortizatorlari mavjud. Velosipedimizga 2 yil garantiya beramiz. Velosipedimiz narxi 1 850 000 so'm atagi. Kelib xarid qilishlaring mumkin yoki dostavka xizmatimizdan foydalanib zakaz qilishlaring mumkin. Tezlikda yoqtiradigan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Razmerlari 28, diskalar dur alyumin 2 qavatli. Orqada 7 ta hamda oldida 3 ta skorlari bor. Shimano polniy sistemalari. Velosipedimiz holati ideal holatda. Egalari tagida amortizatorlar bor, hamma egalari italyanskiy Gelweger. Velosipedimiz narxi atagi 1 300 000 so'm. Yosh ukalarimizga taklif qilamiz. O'ta ham tezkor velosipedlarimizdan bittasi. Bu velosipedimiz esa KTM, Avstriyada ishlab chiqarilgan. Juda ham baquvvat, juda ham tezkor, juda ham sifatli velosipedlarimizdan bittasi. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta hamda ramalari Diskalari dur alyumin, yosh tizimi LED. Velosipedimizni полный sistemasi Shimano, японский. Velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Narxi juda ham shokolad chiqqan. Atigi 1 800 000 so'm. Buqa velosiped ixlosmandlari uchun buqa velosipedimiz скорость soni orqada 7 ta, tormoz tizimi qo'lda, diskasi, ramalari dur alyumin. 150 kiloli yakalarni bemalol maza qilib ko'taradigan velosipedlarimizdan bittasi. Vilkalari amortizatorli. Yoritish tizimi esa galogen. Velosipedimizga atigi 1 950 000 so'm narx belgilaganmiz. O'ta ham bahaybat velosipedimiz. Razmerlari 28, скорость soni 8 ta, tormoz tizimi qo'lda, diskalar dur alyumin. Diskalari ham e'tibor bersalaring noodatiy svetda. Oldida generatorlar Shimano, Xenon LED faralari hamda chiroyli vinislari bor. O'zlaringga moslasalar ham bo'ladi. Rollarini yaqinlashtirib, uzoqlashtirsalar ham bo'ladi. Egarlar tagida amortizatorlari bor. Orqa apparati ham Nexus Shimano velosiped holati bilan yaqindan tanishsalaring idealniy holatda turibdi. Qulf kalitlargacha mavjud. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilib ma'lumotlarni olishlari mumkin. Ko'p qavatli domlarda yashaydigan akalar uchun ham yengil, ham tezkor velosipedlarimizni taklif qilamiz. Giant velosipedimiz juda ham yengil bo'ladi. Ramalari, diskalari dur alyumin hamda diskalari 2 qavat bo'ladi. Qulf kalitlargacha mavjud. Sistemasi Shimano, Yaponiyaniki. Orqa apparatida 7 ta skorba, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda. Velosipedni holatini bitta ko'rasizlar. Tana holatda, xudo xohlasa garantiyalar beramiz bu velosipedlarimizga ham. Mustahkamlik hamda tezlikni o'zida jam etgan velosipedlarimizdan bittasi Gazelle, Gollandiya davlatida ishlab chiqarilgan. Razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, qulf kalitlargacha mavjud. Diskalar dur alyumin, 2 qavatli. Velosipedimiz uzoq yo'llarga mo'ljallangan velosipedlardan bittasi. Yaqinlashtirib ko'rsatishimiz sababi velosiped holati haqida yaqindan bilib o'zlaring fikr chiqarasizlar. Bo'y xonasiga solishtirib olaverasizlar. Faralari ham Xenon LED. Ko'pchilik velosiped minadigan akalar bu farani biladi. Juda ham yo'llaringni yorug' qiladi. Bomdodga, xufton namozlariga chiqayotganlaringda sizlarga juda ham asqotadi. Egalari esa italyanskiy Gelivi egar. Egalarining tagida amortizatorlari bor. Nafaqat oldilari chiroyli. Velosipedimiz orqa bagajlarida ham noodatiy stoplargacha mavjud. Kimga noodatiy premium klassda velosiped kerak bo'lsa, taklif qilamiz. Bu velosipedimiz esa Psycho. Razmerlari 28, skor soni orqada 8 ta, oldida 3 ta hamda tormoz tizimi qo'lda. Velosipedimiz holatlar ideal holatda. Diore sistemasi Shimano, yaponskiy apparat bilan jihozlangan. Generatorlari ham Shimano. Faralari esa galogen. Narxi esa atigi 2 100 000 so'm. Premium klass oilasiga mansub Pegasus velosipedimiz. Razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi esa qo'lda. Velosipedimiz rangi kulrang matviy. Ramalari, diskalari dur alyumin, generatorlari Shimano, faralari Xenon LED. Velosipedda eng oliylaridan bittasi. Narxi ham ajoyib. Telefon qilsalaring ma'lumotlar berib o'tamiz. Shimano Diore uzoq yo'llarga mo'ljallangan tizim bilan jihozlangan. Velosipedlarda qurollardan bittasi ralli velosipedimiz. Bu Angliya davlatida ishlab chiqarilgan. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, razmerlari 28, diskalari, ramalari to'liq dur alyumin. Sistemalari Shimano. Velosipedimiz holati idealniy holatda. Kimga qiziq bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin.